Assalomu obunachilar, sizlar bilan 30 kunlik chellenjimizning 21-kuni. Bugun sizlar bilan hard masala yechamiz. 21-kunda endi qo'ying degan masala yechamiz. Bu masalaning shartini o'qib olamiz. Bu masalaning shartini o'qib oldik va buni qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, masala har bir satrga bittadan farzan qo'yib, uning ustini va diagonallarini to'qnashmaslik tekshirish orqali backtracking orqaga qaytish qavs algoritmidan foydalanib yechamiz. Xo'p do'stlar, masala yechishni boshlaymiz. Res board N for N range and calls set post diagonal qisqartirib yozib ketamiz. Set make diagonal set def backtrack fr copy join row for row and board. Press append copy return for s and range and if s and calls or r plus s and cos diagonal or r minus s and make diagonal. Xo'p do'stlar, buni kattalashtirib olsak bizga yaxshiroq bo'ladi. If continue calls at s cos diagonal add r plus s nick
diagonal at r minus s board r plus s q back track r plus 1 calls remove s boss diagonal remove r plus s nick diagonal remove r minus s board r s rs nokta backtrack 0 return res. Xo'p do'stlar, masalamizni yechib bo'ldik. Endi masalamizni ishga tushirib ko'ramiz. Bizda xatolik chiqdi. Runtime name backtrack not definite. Bu yerda bizda backtrackda 2 tushib qolibdi va bizda appendda 3 tafa bo'libdi va 2 ta bo'lish kerak edi. Endi biz kodimizni tekshirib ko'ramiz. Oh my god! Wow! Ko'rishingiz mumkin. Test natijalari. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Siz ham bizning challengeimizga qo'shiling.